Ma'lumki, yurtimizda ishbilarmonlikni qo'llab-quvvatlash, biznes muhitini yaxshilash orqali aholi bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada kichik biznes va tadbirkorlik subyektlariga qator imkoniyat va imtiyozlar yaratib berilayotgani yangi loyihalarni hayotga tatbiq etish, aholi bandligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etyapti. Birgina Xatirchi tumani misolida aytadigan bo'lsak, bugun hududda 2500 dan ziyod kichik biznes subyektlari mavjud bo'lib, ular sonini yanada oshirishda mahallabay ishlash tizimi o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Masalan, tumanning Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan Asal Sakinova va turmush o'rtog'i ham shu kungacha jismoniy imkoniyati cheklanganligi sabab uyda bo'sh o'tirgan bo'lsa, endilikda o'zi istiqomat qilib kelayotgan xonadonidan chiqmagan holda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib, oilasiga daromad keltirmoqda. Xayrulloh Xolmurodov ham yurtimizda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan keng imkoniyatlardan oqilona foydalanib kelayotgan ishbilarmon hamyurtlarimizdan. Yoshligidan baliqchilikka bo'lgan qiziqish sabab imtiyozli kredit mablag'i evaziga bugun dudlangan baliq mahsulotlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan tadbirkor oila a'zolaridan tashqari yana 3 nafar uyda bo'sh o'tirgan mahalladoshining ham bandligini ta'minlashga erishdi. Bu g'oya bizlarda aslida o'zi yoshligidan bor edi. O'zi baliqqa qiziqardim, daryolarga chiqib baliq ushlab kelib shunaqadan qilardim. U qo'l bola bo'lardi-da. Bu keyinchalik prezidentimiz juda zo'r imkoniyatlar yaratgandan keyin tadbirkorlar uchun ayniqsa mana shu g'oyamni men ilgari surishni xohladim. Hech qanday qiynalmadik kredit olishda ham. Banklarimizga ham murojaat qilganimizda bizni birdaniga ular ham qo'llab-quvvatladi. Agar shunaqa ishlab chiqarish bo'lsa, bemalol qarshiligimiz yo'q dedi-da. 33 million kredit oldik. Mana shuni evaziga mana shu narsalarni qurdik. Qo'shimchalar bor, ularga ham juda yordam qilamiz deyapti, imtiyozlar bor deyapti. Mana shu qiladigan ishimni men rivojlantirishim uchun mana kelajakda mana shunaqa qadoqlash usulida biz kerak bo'lsa, mana barcha viloyatlarga undan oshirsak boshqa respublikamiz miqyosidagi nimalarga jo'natmoqchi bo'layapmiz. Chunki bu yerlarda hali brendlarimiz bo'ladi o'zimizda. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, bugungi kunda Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inda ana shunday oilaviy tadbirkorlik subyektlari soni 40 tadan oshdi. Bu esa hududda ishbilarmonlik muhitini rivojlantirishga xizmat qilibgina qolmay, kambag'allikni qisqartirish orqali aholi turmush sharoitlarini yaxshilanib borishida ham muhim omil bo'lmoqda. Qolaversa, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida olib borilayotgan ishlarni ham yuksalish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi deyish mumkin. Tumanning Binokor mahalla fuqarolar yig'ini ham kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishda ko'zga ko'ringan mahallalardan desak, aslo mubolag'a emas. Sababi bugun mazkur mahallada Farruh Mustafoyevning ishbilarmonlik borasidagi tajribalari aholini tadbirkorlikka keng jalb etishda. Qolaversa, ularga nafaqat moddiy, balki huquqiy ko'mak berishda ham qo'l kelmoqda. Imtiyozli kredit mablag'i evaziga 6 ta ish o'rni yaratish orqali makaron mahsulotlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib, bozorlarimiz to'kinligiga hissa qo'shib kelayotgan Bafo Baqoyev ham ana shunday tadbirkor hamyurtlarimizdan biri sifatida yurtimizda yaratilayotgan keng imkoniyat hamda imtiyozlardan benihoya mamnun. 2009 yildan beri shu makaron ishlab chiqaramiz. Ichki bozorlarga tarqatamiz. Zarafshon, Uchquduqlarga tarqatamiz. 6 kishi ishlaydi. 2 marta kredit oldik. 30 million, 60 million oldik. Mana shu imtiyozli kredit evaziga seximizni ishlatyotibmiz. Yana nasib bo'lsa kengaytiramiz. Niyatimiz bor. Hozir 11 xil makaron chiqaryapmiz. Nasib bo'lsa sexni kengaytirib, ishchini ham kengaytirib, turlarini ko'paytiramiz. Bozorlarimizga arzon, sifatli makaron yetkazib, xalqimizga qancha yengil arzon bo'lsa, shu bizga ham yaxshi. Yetti xazinaning biri deya e'tirof etiladigan parrandachilik yo'nalishidagi tadbirkorlik faoliyati tumanda keng yo'lga qo'yilgan bo'lib, aholining aksariyati mazkur yo'nalishda faoliyat olib boradi. Birgina klaster Xatirchi parranda mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati misolida aytadigan bo'lsak, lider tadbirkor sifatida 50dan oshiq xonadonda parranda boqishni yo'lga qo'yish orqali ularni tadbirkorlikka jalb etib, qo'shimcha daromad olishlariga ko'maklashib kelayotgan korxonada endilikda parrandalar uchun ozuqa ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yildi. 200 million so'm imtiyozli kredit mablag'i evaziga ishga tushgan korxonada 6 nafar doimiy ish o'rni yaratilgan bo'lib, bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga qo'shni viloyatlarda ham talab yuqori. Bizda bugungi kundagi faoliyatimiz asosan parrandachilik va parrandalar uchun oziq-ovqat yem ishlab chiqarish bo'lib, biz aholi bilan birga muntazam ishlab kelib, lider tadbirkorligimiz ham bor. Bu shu bilan birga biz 51 ta xonadonda doimiy ularga o'zimizda xomashyolari tayyor mahsulotimizni beramiz hamda ularda parranda go'shtini qaytadan sotib olamiz. Bular doimiy ish bilan ta'minlangan. Bu bizda yil 12 oy bu jarayon davom etadi. Biz hozir quvvatimiz 4-3-4 tonna oralig'ida bo'layapti. Agar biz shu kreditni o'zlashtirgandan so'ng 4 tonna emas, biz ishlab chiqarishimizni 8 tonnaga kengaytiramiz, ko'paytiramizda. Keyin
mahsulotimizni ham ko'proq ishlab chiqarib, ishchi o'rnini yana ko'paytiramiz. Tadbirkorlikda 20 yillik tajribaga ega Nabijon Umurzoqov bugun yurtimizda amalga oshirilayotgan qurilish, bunyodkorlik ishlariga hamohang bozor talablaridan kelib chiqqan holda 30 turdan oshiq turli bo'yoq hamda qurilishda ishlatiladigan mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Natijada bozor talablariga mos sifatli qurilish mahsulotlari soni ortibgina qolmay, 20 ga yaqin yoshlarning ham bandligi ta'minlandi. Mana shu firmada 20 yildan beri tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelyapmiz. Mana bu kraska, travertin, atachinto, emulsiya, nalivni, pol, shpaglovka bir olmish xil mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Hozirgi kunda bu korxonani ochganimizga bir 2 oy muddat bo'ldi. 2 oy ichida 30 xil mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Keyingi darajasiga yana 30 xil mahsulotga o'zi etibda tayyor turibdi. 90% o'nimizda ishi ham bitib qolgan. Xudo nasib qilsa, bu bunisi ham ishga tushsa, bir olmish xil mahsulot ishlab chiqariladi. Bir 15 ta odam ish bilan ta'minlanyapti. Bizga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi-yu. Bu yerda asosan ko'proq to'g'rilik, halollik, rostgo'ylik, mana shu narsalar, keyin mana yurtimizda bo'layotgan bizlarga beriladigan imtiyozlar, mana qancha qayerdan nima chet davlatdan olib kirish ham mavzu muammo emas. Nima xohlasangiz imkoniyat bor. Mana yurt boshimiz tadbirkorlarga shuncha kenglikda imkoniyatlar qilib beryapti. Mehr bermasangiz hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi-da. Qandaydir mehr berganingizdan keyin o'sha narsaga istiqdildan kirishsiz, istiqdildan qarasangiz, haqiqatan keladigan xodimlarni hammasini o'z vaqti bilan nazorat qilib tursangiz, o'shandagina tadbirkorligingizda o'sish darajasi kuzatiladi. Ta'kidlash joiz, tumanda fuqarolarga munosib turmush sharoitini yaratish, ularni tadbirkorlikka keng jalb etish, o'z mehnati bilan daromad topishlariga ko'maklashishda aholini ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan islohotlar muhim omil bo'lmoqda. Bu esa o'z navbatida har bir oilada tadbirkorlik muhiti shakllanishiga xizmat qilyapti. Muxtasar aytganda, bugun mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy yuksalishi yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar kichik biznes va oilaviy tadbirkorlik faoliyatining kengayishiga xizmat qilmoqda. Bu esa xalqimiz orasida tadbirkorlikning yanada keng quloch yozishiga xizmat qilmoqda.